Malzeme işte baktım. Öyle dersimiz yine bir kalı. Hayat etkileri devam ettiğimiz. Zerbe koşuluş, kesiliş bu çizmede görüp çıktık. Bunda adı çarrahada iki taraftan yönünün bir saat geçiş çarrahada 32'de nokta anıklandı. Bu verilgen misalımızda, keltirilgen misalımızda çarrahada cam 32'de ziddiyatli nokta mevcut bulup, bunlardan 8'de ajralish, 8'de koşuluş ve 16'da kesişiş noktaları mevcut. Çarrahanın hareketlenmiş mürekkeplik derecesini quyidagicha baholanadi. Bunda çarraha oddiy bo'lsa, agar M ko'rsatkichimiz 40'dan past bo'lsa, oddiy deb hisoblanadi. Agar ko'rsatkichimiz 40-80 gradient oralig'ida bo'lsa, o'rta murakkablikda. Agar 80-150 qiymat orasida bo'lsa, murakkab. Ko'rsatkichni hisoblash uchun bizda ma'lum formulamiz bor. Bu formula 3 pk plus 5 pk bo'lib ular a pklar. Ajralish ziddiyatli nuqtalar soni qo'shilish ziddiyatli teknik nosozliklar uchun nozil tasirlar chorrahani harakatlanish murakkablik darajasi quyidagicha baholanadi. Bu haqida gapirib o'tdim. Chorrahadagi harakatlanishni murakkablik darajasini baholashda quyidagi formuladan foydalanishimiz mumkin. Bunda m teng pa plus 3 pk plus 5 pk. Bu yerda pa ajralish ziddiyatli nuqtalar soni, pk qo'shilish ziddiyatli nuqtalar soni, pk kesishish ziddiyatli nuqtalar soni. Biz bu mana bu chizmada mana shu ajralish, qo'shilish, kesishish nuqtalar ziddiyatli nuqtalarni ko'rib chiqqanik. Mana shu 32 ta nuqtani qancha kam ko'pligiga qarab turib chorrahadagi harakatlanishni murakkablik darajasini baholashimiz mumkin. Birinchi bu baholashda biz boshlaymiz ishni tekshirilayotgan nuqtani xavflilik darajasi. Tekshirilayotgan nuqta deganda mana bu ma'lum bir nuqtani olsak, kesish yoki tutashish nuqtalari. Bunda QI deb belgilandi bu formulada. KI katta KI ziddiyatli nuqtalarning nisbiy halokatligi bu jadvallarda keltirilgan 2-3-4 jadvallarda
Ana keyingi slaytlarda bu berib ko'rsatilgan. Bu jadvalda shuni aniqlaymizki, transport oqimining qo'shilishi o'ngga bu chapga burilishiga qarab turib va burilganda ham qanday burchak ostida buriladi yoki kesishadi. Radiuslari olinadi. Mana shu qiymatlar koeffitsientlar asosida bu KI koeffitsientni biz qiymatini olamiz. MI va NI tekshirilayotgan ziddiyatli nuqtadagi kesishayotgan transport oqimining harakat miqdori avtosutka. Bu har bir yo'nalishdan qaysi tomondan kelayotgan avtomobillarning soni avtosutkada berilmoqda. KR harakat miqdorining oylar bo'yicha yillik notekislik koeffitsienti. Bu 5-chi jadvaldan olishingiz mumkin. Agar loyihalanayotgan avtomobil yo'limiz KR'nin qiymatini yangi avtomobil yo'li yangi qurilgan bo'lsa KR qiymati berilgan bo'ladi. Bu normalda 1/12 ya'ni 0.083 ga teng deb qabul qilingan. Bu jadvallarda har bitta transport oqimida qanday burilish, qo'shilish, kesishda qiymatlar va tartibga solingan chorrahalar yoki jihozlangan, jihozlanmaganligiga qarab turib ham koeffitsientlar o'zgarib boradi. Buni chorrahani o'zidan kelib chiqib ishlanayotgan misolga qarab mana shu koeffitsientlar olinadi jadvallardan. İkinci qilinadigan ishimiz chorrahadagi yil davomida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hodisalar soni quyidagicha aniqlanadi. Bunda J barobar N summa 1 U 1 N bu xavfli nuqtalar soni. Bizda chorrahamizda xavfli nuqtalar soni 32 ta edi. U 1 bu tekshirilayotgan nuqtalarning xavflilik darajasi. Yuqorida bu formulada hisobladik. Uchinchi ishimiz chorrahadagi yoki tutashmadagi halokatlik ko'rsatkichi quyidagi formula bilan aniqlanadi. Bunda KA deb berilgan J, K, R larni biz yuqorida hisoblab topdik. M va N asosiy va ikkinchi darajali yo'llardagi harakat miqdori avtosutka deb berilmoqda. 25 koeffitsient bu formulada bir oyda 25 ish kuni hisobga olish uchun kiritilgan. Bu chizmada mana ikkita yo'nalishda, birinchi, ikkinchi yo'nalishda avtomobillarni son avtosutkada berilmoqda va men bu misolda bo'lingan foizlar bo'yicha bo'lib chiqqanman. O'ngga 735 ta avtomobil, chapga 560 ta va to'g'riga harakatlanadigan avtomobil 2205 taga to'g'ri kelyapti. Va bunda nuqtalarni hisoblash uchun avval ularni sonlab soni bo'yicha bo'lib chiqdim nomerlar. Bu ketma-ketlikda mana shu har bitta nuqta hisoblab topilib va o'sha burchaklari, radiuslari hisoblab olib, boyagi yuqoridagi jadvallar bo'yicha qiymatlar olinadi va shu misol mana shu keltirilgan avtomobil yo'lida misolida biz misol ishlab ko'rdik. Buni qiymatlari keyinchalik men beraman har bir yiliga variant qilib, bu yerda o'zgaradi avtomobillarning jadalligi va foizlar hisobida o'ngga chapga burilishlar beriladi. O'zlaringizni misolingizda ishlaysizlar. Men misolimda mana hamma keltirilgan 32 ta nuqta hisoblab topildi, hammasini qiymatlari olindi. Va chorrahadagi yil davomida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hodisa soni ham aniqlandi. 851 chiqdi bunda. Keyingi 3-chi etapda ham chorrahadagi yoki tutashmadagi halokatlik ko'rsatkichi aniqlandi, KA ya'ni. Va shu barcha qiymatlarni olganimizda bizdagi bu ko'rsatkich 4.74 chiqdi. Bu mana bu quyida keltirilgan jadvalda qanday darajadaligi bizni chorrahamiz xavflilik darajasi qandayligini aniqlashimiz mumkin. Bunda KA qiymatlari 3 dan kam bo'lsa xavfsiz, 3u 1dan 8 gacha kam xavfli, 8u 1dan 12 gacha bo'lsa xavfli, 12 dan ko'p bo'lsa juda xavfli deb beriladi.
Yangi loyihalanayotgan chorrahadagi yoki tutashmadagi qiymat 8 dan katta bo'lsa, bu chorrahada elementlar va harakatni tashkil qilish sxemasi qayta loyihalanadi. Bizning qiymatimiz, olgan qiymatimiz mana bu QA 1-punktda to'g'ri kelmoqda. 8 dan past qiymat bo'ldi. Biz shu chora tadbirlarni ishlab chiqishga loyihalaymiz avtomobilimizni. Agar ki A12 bo'lganda yuqorida keltirilgan ishlarga qo'shimcha ravishda chorraha yo'l belgi chiziqlarini tushirish va chorrahani yoritish zarur bo'lgan bo'lardi. Agar 12 dan 16 gacha bo'lganda yuqorida aytilganlardan ham tashqari chorrahada harakatni qisman kanallashtirish lozim. Bu qisman kanallashtirishda avtomobil harakat yo'nalishi bo'yicha o'ngga qayriladigan bo'lsa qo'shimcha tasma loyihalash mumkin yoki chorrahani o'zida xavfsizlik astrovok nimalar shu loyihalanadi. Agar 16 dan katta bo'lgan hollarda chorrahada harakatni to'liq kanallashtiriladi. Bunda hamma yo'nalish bo'yicha kanallashtirilib, qo'shimcha tasmalar loyihalanadi va chorrahada svetofor obyektini o'rnatish kerak bo'ladi. Xulosa qilib, bu misoldan biz shuni oldik. KA474 8 koeffitsiyentdan kam bo'lganligi sababli chorrahadagi ko'rinishlikni oshirish va kerakli yo'l belgilarini o'rnatish talab qilinadi. Shu joygacha bo'lgan amaliy ishimizda kimlarda qanaqa savollar bo'lsa, biz eshitamiz, javob berishga harakat qilamiz. Amaliy ish bo'yicha kimda qanaqa savollar bor? Agar amaliy ishimiz bo'yicha savollar bo'lmasa, biz amaliyot darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.